mana shuncha suv bilan mana shuncha suv bilan tishimizni yuvishimiz mumkin olib oliby mana shuncha suv bilan soqolimizni erkaklar olishimiz mumkin to'g'rimi arzimagan suv bilan suvni o'chirib turib boshimizni shampunlab to'xtatib yaponiyada izroilda shu biz uchun suvni ochib qo'yamiz qo'shiq aytib suv ham oqiyotadi biz chetga o'tib olib o'zimiz shampunlaymiz noto'g'riyu bu yoki tishimizni yuvguncha suvni sharsharoq ochib qo'yamiz chap tarafni yuvamiz o'ng tarafni yuvamiz o'rtasini yuvamiz orqasini yuvamiz bir chelak suv oqib ketdi og'ayni ikki chelak suv oqib ketdi a bu suv qayerdani bo'stonliqdan kelyapti toshkentga bu nechta marta nimadan dovolardan o'tib kelyapti nechi marta u achchiq tosh bilan tozalanyapti xonadonimiz kelguncha unga tilla suv bo'lib ketgan yoki olib chiqamizda masalan ko'chamizda peshin paytda qop qora asfaltni oltmish yetmish gradus sakson gradus bo'lgan asfaltga suv sepamiz sepamizs asfalt ham buziladi bu u suv ham uvol bo'ladi man bir gap aytib beraman qiziq bo'ldi biz makkaga bordik boshqa bo'ldik bir ikki marta ko'rdik shu arablar olib nonni tashladi yer boshqa nar ne'matlarni tashashdida shunda bizni ko'zlarimiz o'zbeklar aytdiki ey dedi sizlar uvol qilyapsizlar nonni uvol nonni tashayapsizlar dedi shunda bir arab aytdiki buni tashlasak kuchuk mushuk yeydi dedi qush qurt qumursqa yeydi dedi qushlar yeydi dedi man sizni o'zbeklarni tushunmayman nimasini tushunmaysiz biz uchun aziz bo'lgan saudiya uchun u yerda daryo yo'q suv yo'q aslida bizla borganda ko'rdik o'zbekistonda olib suvni deydi olib ko'chaga separ ekansizlar deydi bitta tarruz sovutaman deb ertaga kech oqib qo'yar ekansizlar deydi suvni deydi be foydalanar ekansizlar mashinanglarni yuvar ekansizlar suvni shlankani yoqib qo'yib biz uchun bu fo man uvol bu deyapti man arablar fikriga qo'shilaman hali buncha nonni qilishga ozgina bug'doy buncha tandir ozgina suv ketgan lekin bu kechirasiz biz hozir moshinani olib chiqib bitta neksiyamizni yuvguncha qanchasuv ishlatadiz o'n besh tonna suv yonimizga oqib ketadi to'g'rimi to'g'ri bo'lmasa uch yillik suv bilan moshiab ucish mumkin yoki kechqurun chiqamiz hozir e'tibor bersangiz hamman tepaga suvni purkagichlarni qo'yib qo'ygan mikroklimat mikroklimat deydi hamma yoy shu bo'lib ketdi suvda o'zbekistonda vahshiyona ibtidoiy davrdagi foydalanamiz biz o'ylaymizki suv o'zidan o'zi paydo bo'laveradi suv qimmat bo'lishi kerakmi mana shu nuqtai nazardan yaqinda man aytmadim siz radioda gapirdim shuni yaqinda suv qimmat bo'lishi kerak ed ehidi bizni uyga keldi sms yozishdi qo'shilismadi qo'shilmaydi bizani so'kishadi ham bunga hali bitta gapda mana man yaqinda keldi o'g'lim aytdi adajon shu kelishdi işte suv sozdan suvga pul tolash kerak dedi keyin man aytdim nechi pul to'lash kerak ekan biza uyga anaqa qo'yganmiz suv hisoblagich bir yarim million qanchaga ekan desam uch yilga ekan man o'zim qo'rqib ketdim uch yilga bir yarim million bu hech qancha emas bu rostdan suv tekin degani bu rostdan suv tekin tekin narsa nima bo'ladi qadri yo'q qadri yo'q qadrsiz bo'ladi mana siz ichayotgan suv ham ertangi vaqt soati kelsa bir bakrashka suv suvnechi dollar bo'ladi neft <laughs> narxidan qimmat bo'lishi mumkin kechirasiz benzindan qimmat bo'lishi mumkin elektromobil hozir hammasi chiqayotibi ya'ni bu gap mani gapim emas sizni gap iqtisodchilarni gapi suvni qadriga yetish uchun suv qimmat bo'lishi kerak suvni qadri bo'lishi kerak suv tekin degan gap bor xalqimizda lekin kechirasiz bu ariqdan oqib kelayotgan suvlar yetmish yil ilgari sanjarbek u payt aholimiz o'n million bo'lgan jaylovlarimiz ko'p bo'lgan muzliklarda qor ko'p bo'lgan iste'mol madaniyati ham yaxshi bo'lgan iste'mol madaniyati yaxshi bo'lgan odamlar suvga supurma suvga siyma bolasiga to'g'rimi suvga harom tupurma suvga halii yomon ishlar qilma degan olgan o'sha ikki chelak suv bilan yuvinib chiroyli bo'lib nima qilgan mana bugun hamma yoqda hammom hammani uyida dush hammani uyida basseyn man ko'ramanodamlar basseyn to'liradi ikki kundan eyin oqazib yuboradi hmm. lekin uni filtr qilish mumkin unga ozgina haligi o'zini dorilari bor uni qayta ishlash mumkin qayta ishlash mumkin uni bog'ni sug'orish mumkin masalan shlanki chiqarib lekin biza kanalizatsiyaga oqizib uboramiz bu sharmandayu bu ertaga fojiaku shuning uchun man bizni issiq iqlim uchun markaziy osiyo uchun va hatto bir payt bir siyosatchilar aytib ketgan kelajakda markaziy osiyoda suv uchun urushlar bo'lishi mumkin mana hmm. xaritani ko'ring man orqamda xarita siyosatshunosman mana shu o'zbekiston kichkina hudud bo'lib turibdi ko'ryapsiz a shu kichkina hududga ki ilgari rossiya qarang juda katta rossiyadan o'p va irtish daryosidan olib qozog'iston orqali olib o'tish to'g'risida gapirilgan ha lekin bular reja bu sakson uchinchi yillarniki lekin kaspiy rossiyaga nisbatan besh metr balond ekan buni olib kelib bo'lmaydi uni hozir suv resursi hech kim bizga tekinga bermaydi ayniqsa bu zamonda ayniqsa bu bu biz uchun kerak bo'lsa ba'zi narsalarimizni yo'qotishgacha olib kelishi mumkin shuning uchun oldindan oqgan suvni qadri yo'q deb yana bitta de maqol bor biz suvni nihoyatda tejashimiz kerak nihoyatda oqilona foydalanishimiz kerak biza bunga bong urishimiz kerak faqat ekologlar faqat ekologiya ekologi va tabiat vazirligi emas faqat jurnalistlar emas hamma oddiy odamlar ham yani. bolasiga boshlab o'rgatish kerak mana qo'lingizda kichkina baklashkani ba'zi olamiz ikkitasini jumaraki ochib qo'yamiz suv oqiyotadi kechirasiz bu oltin suv oqib ketyaptiu shunaqa gaplar to'g'ri achchiq gaplar judayam juda yam odamni xafa qiladi lekin hamma ham bunga farqli qaramayotgani alam qiladi lekin alam qiladi suv qimmat bo'lishi kerak aslida kimgadir yoqadimi yoqmaydimi real voqelik shu ko'proq to'lasangiz kamroq ishlatasiz to'g'ri insonni instinkt xarakteriga mos jihat aslida shu puldan kelsangiz baribir qisiladi ba'zida hayron qolamanda kecha bir joyga bordim chiroq yonayapti yomon g'ashim keladi o'zim ham shu xonadan chiqqanda qaytib o'chiraman konditsioner o'chiraman ko'chada ham kimdir yoqib qo'ygan bo'lsa borib bu. bizni buvilar shunday o'rgatganda kecha bir joyga bordimda man kunduz kuni yonib turibdi chiroqni o'chirib qo'ying desam chiroq ichkarida molxonada pirpraga ulangan ekan ventilyatorga uni o'chirsam bu ham o'chadi deydi man aytdim man sizga ikkita выключатель olib kelib beraymi dedim o'chirib yoqadigan dedim tushunyapsizmi o'sha bitta выключатель masalan besh ming so'm o'n ming so'm turar shuni tejash uchun lekin biz mana hozir universitetimizni tepasiga biz ofto panel qo'yganmiz uch yuz kilovatt qo'yamiz bu yoqda talabalarimga man kollektor qo'yib berdim suv hozir cho'milish yuvinish uchun shu oftobdan bo'ladi bir oyda besh million tejayapmiz biznaki kichkina universitet uchun katta gap ilgari besh million gazga yoqib yuborganmiz bugun gap tejashda emas shu gaz bizadan muhtojroq odamlarga boryapti hozir mana yoz keldi oftobdan bolalar bemalol tekin mana bu desa tekin issiq suvga cho'milishyapti gaz yoqmaymiz hozir universitetda ham qilyapman va niyatim yana atrofda mana mashina turargoh bor atrof hududlar bor tepada konstruksiya qilib yana uch yuz kvadrat qo'ymoqchiman man ma elektr energiyani davlatga ming so'mdan oshiq sotmoqchiman chunki universitetga bu daromad bo'ladi bugun biznes qilish kerak va bugun biz oftob quyosh paneldan ham foydalanishimiz kerak bizga yaqinda finlandiyaga borib kelib aytayapti ularda oftob chiqmas ekan kelib bizni ko'rib aytibdi ey oftobdan foydalanmaysizlarmi debdi mana bu aftobu bizaga bepul boylik bepul man turkiyaga boring eng balon bino hammasiga qarang besh yetti yulduzli atellarni tepasida katta katta bochkalar turadi suv uchun shular ham qiladi nimaga isroil boy boy nimaga yaponlar boy nimaga koreyslar boy chunki ular shu boy yo'qdan bor qiladi foydalanadi biz nimaga boy bo'lib ketmayapmiz borni quritamizda biz borini mana shunaqa qaraymiz biz o'ylaymizki bu davlat chirog'i man o'zim g'ashim keladi borib o'chiraveraman mana shu yerda ham chiqquncha xonamdan uchta chiroqni o'chirib ketaman